alaykum aziz yurtdoshlar, barchangizga xayrli kun. Bugun biz jamoamiz bilan birgalikda Metan shaharchasiga tashrif berganmiz. Dilfuza onajonimizni xursand qilamiz. Farzandlari hamda aka-ukalari nomidan ularni qalblariga quvonch ulashamiz. Eslatib o'tamiz, ro'zg'or tashvishlari bilan bo'lib musofir yurtda ota-onangizni xursand qila olmayapsizmi? Demak, biz sizga yordamga kelamiz. Bizga murojaat qiling, bizdan uzoqlashmang. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning durusuz, olam aro mehrda, onalar mashhursiz, siz bor hayot boshqacha, unda yashash boshqacha, siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ona, kim bilasizmi? Ochligidan o'lim arafasiga kelib qolsa ham, eng so'nggi luqmasini, nasibasini sizga bera oladigan zot. Ona, kim bilasizmi? Sizni dunyoga keltirish uchun qancha azoblar, hattoki o'limga ham tik boqa olgan zot. Ona, dunyo bir yon, siz bir yon, men uchun bo'lgan giryon, baxtli durman yonimda, onam bo'lsangiz har on. Ona jonim, jononam, mehrlariga boy onam, men uchun bu dunyoda sizda kasi yo'q onam. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Aziz mehmonlar, barchangizga xayrli kun tilagan holda biz yaqinlar tabrik ijobkorlari Dilfuza onajonimizni izlab ketdik. Imkonlari bo'lsa qarsaklar bilan davramiz markazga taklif qilamiz. Avvalambor assalomu alaykum onajonim, shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Bezovta qilib qo'ymadikmi? Kutganmidingiz yo'qmi? Bugun biz sizni xursand qilish maqsadida kimni nomidan tashrif berdik? Kim sizni mana shunday xursand bo'lishingizni xohladi? Onajonim, dunyodagi yagona insonimiz deya farzandlaringiz nomidan tashrif berganmiz. Qarsaklar bo'lsin. Ilhomjon akamiz, Faruxjon akamiz hamda Shohruh akamiz, qolaversa jondan aziz jigarlaringiz, Umidjon aka, Murodulla aka, Munojat opajonimiz, Dilsuz, Munira opalarimiz hamda keliningiz Nargiza opamiz nomidan tashrif berganmiz. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Farzandlaringiz bir so'zni ta'kidlashdiki, bizni onajonimiz jannati insonlar. Muynisimiz, hokisorimiz, yuzlaridan kulgu tabassum aramasin ilohim. Alloh dard bermasin, doimo yuzlaridan kulgu tabassum bilan yursinlar. Bizni duo qilib tursinlar. Onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onajonimni tabriklanglar, onajonimni xursand qilinglar. Onajonim dunyodagi eng baxtli ayol bo'lsinlarki, ularni xursandchiliklari ila biz ham xursand bo'laylik. Onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onajonim, dadajonim bilan birgalikda bizni yoshligimizdan katta qildilar. Asrab, avaylab katta qildilar. Hech kimdan kam qilib qo'ymadilar, hech kimga zor qilib qo'ymadilar. Onajonim, dadajonim bizni bekami ko'z katta qilganlar. Ularning oldida biz qarzdormiz. Onajonim,
tabımız kaçıp kalgen çağıda bedar tullarını biz için otkizgeler. Uxlamasdan biz için tınımsız mehnat kılgen insanlarımız dede canım, ayı canım, baktığımızda sağ salamat busullar. İlohum biz farzatlarga nasip kılsın, burçumuzunu ado iteylik. Onların oldudagi karzımızda özeylik. Hoca ona kılaylik, hoca ota kılaylik, tuyu tantana kılaylik. Ona canım bilen dede canım, kursan busullar dediler. Ona canım da ciddi yakışık kuruşumuzda eğitim dediler. Hamda siningiz, münacat opamız, dilsuz opamız, munir opamız, opacanım dünyadaki yegâneler. Onlarını yakışık kuramız. Opacanım yaşlıgımızdan ham ona ham opa bul yaptılar. Hazır geçe ona canım ne joyları cennette bulsun. Dede canım ne joyları cennette bulsun. Onlardan yadgarımız. Onam ornada ona. Mihribanımız. Dertkeşimiz. Munisimiz opacanım bulanlar. Onlarını ciddi yakışık kuramız. Yoshligimizdan talashib katta bo'lganmiz. O'shanda ham opajonim hech narsani maniki bu senga bermayman degan so'zlarni aytmaganlar. Mayli sen kiya qol, mayli sen yiya qol, mayli seniki bo'lsin, dadajonimning erkasi bo'l, ayajonimning erkasi bo'l deya bizga tanbehlar berib katta qilganimiz opajonim baxtimizga sog' salomat bo'lsinlar. Ularni juda yaxshi ko'ramiz. Dunyo turguncha tursinlar, farzandlarini, umr yo'ldoshlarini baxtlariga sog' salomat bo'lsinlar. Ilohim nasib qilsin, farzandlarini to'yini ko'rsinlar, rohat farog'atini ko'rsinlar. Shuncha mehnatlariga yarasha evaziga baxtlarini olsinlar, taxtlarini olsin. Bular dunyodagi eng baxtli oilalardan biri bo'lsinlar. Ularni yaxshi ko'ramiz. Tabriklab qo'ying. Umrlar uzoq bo'lsin dedilar. Umringiz uzoq bo'lsin ilohim. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Mana shu xonadoningizda to'y tantana arimasin ilohim. Mana bu qarsaklar siz uchun atalgan. Onajonim qolaversa chiroyli guldastalarimiz, chiroyli sovg'alarimiz hamda chiroyli kuy qo'shiqlarimiz siz uchun atalgan. Marhamat qabul qilib olasiz. Thank you.
kelamasin. Boshlariga g'amlarni solib, mag'rur qaddin ekmagan hayot. Yuzlaridan kulgusin olib, onamga dard bermagan hayot. Oy yuzlari tursin nur sochib. Sog'lik undan ketmasin qochib. Kelib desin tursin bag'riga ochib. Onamga dard bermagan hayot. Duolarin eshitib xardan. Dildan ketsin qayg'urgan alam. Dunyodagi eng yaxshi odam onamga dard bermagan hayot. Biz farzandlar uchun dunyodagi baxt nima? Dunyodagi bu baxt uydan kirib kelganimizda onajonimning bir bora kulgulari, bir bora shirin so'zlari biz farzandlar uchun dunyodagi eng baxt. Ilohim mana shu baxtimizni Allohim bizdan ayirmasin. Otajonimiz, onajonimiz baxtimizga doimo sog'-salomat bo'lsinlar. Dunyo turguncha tursinlar. Farzandlarini, nabiralarini ko'rsinlar va baxtlariga sog'u salomat bo'lsinlar. Onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz ular. Onajonim, sir bo'lmasa bugun nechchi bahorni qarshi oldingiz? 42 bahorni qarshi olibsiz. Bundan-da ulug' yoshlarni qarshi bor olib yuring ilohim. 100 yoshlarga kiring. Hojona bo'lib yurish hammaga ham nasib qilsin shu qatorda sizga ham nasib qilsin ilohim. Ilhomjon ekamiz hamda Faruqjon, Shohruxjonlar shu so'zni ta'kidladilarki, biz yoshlik qilib onajonimizni bilib bilmay xato qilib qo'ygan bo'lsak, qalblarni ranjitib qo'ygan bo'lsak, onajonim bizni kechirsinlar. Onajonim o'zlari juda ham chiroyli ayollar. Doimo yuzlarida kulgu tabassum bilan yuradilar dedilar. Onajonimni juda ham yaxshi ko'rishimizni ayting. Baxtimizga sog'-salomat bo'lsinlar hamda dadajonimni ham onajonim bilan birgalikda tabriklab qo'ying dedilar. Imkonlari bo'lsa, Ismoil otajonimizni ham taklif qilardik qarsagilar bilan. Ismoil ota, sizga ham shukrona ayyomlar muborak bo'lsin. Farzandlaringiz dadajonimni ham tabriklang. Chunki hayotda o'rnimizni yo topishimizga, mana shunday yoshga yetishimizga sababchi insonimiz dadajonim bo'ladilar albatta. Biz yoshligimizdan orzu qilamiz dadajonimga o'xshashga. Ilohim bizga ham nasib qilsin mana shunday dadajonimga o'xshab yuraylik. Dadajonimning o'rinlariga o'rinbosar bo'laylik. Ularni yaxshi ko'rishimizni ayting. Ayjonim bilan birgalikda tabriklab qo'ying. Hamda mana shu she'rni aytingki, dadajonim xursand bo'lsinlar dedilar. Ijozat bersangiz she'rni o'qib eshittiraman. Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlarin iqbolin uchun mehnat qilib tinmagan otam, loydan qo'li chiqmagan giyohi, bo'zlab sira aytilmas ohi, so'zlarimga xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam, bolam, chaqam, qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam. Otajonim mana shunday insonlarki, bizlar uchun mehnat qilib tinmaganlar. Hayotlarini guldek davrlarini biz uchun sarflaganlar. Dadajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga sog'-salomat bo'lsalar, mana shu yoshga yetcha yetkazib, hech kimdan kam qilmaganlar uchun minnatdorchiligi va mana shu sovg'ani qabul qilsinlar. Qarsagilar bilan chiroyli sovg'alarimiz siz uchun atalgan Qur'on kitob, joynamozlar barcha siz uchun farzandlaringiz nomidan. Chiroyli sovg'alar sizga jo'natilgan. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Otajon qarab turibman, onajonim negadir xafala. Yo tabriklamagansiz, yo sovg'a bermagansiz. Qaysi biri? Tabriklaganmisiz? Onajon deyaptilar, tabriklamadilar. Tabriklardan qarsaklamasa ilohim qo'shaqarib, baxtli saodatli hayot kechiringlar. Yana bir sovg'amizni qabul qilib olasiz. Bugun sizni xursand qilish maqsadida xonadoningizga shirali ovoz sohibi hamda elni, xalqni nazardan qolmagan san'atkorimiz Nodirbek akamiz tashrif buyurganlar. Qarsaklar bilan qarshi olamiz. Saçlarını almasa, bal kime ne vermedi? Şimdi sevmem seni, dert yok inanamam, varamam ne
gelmedin Yalgançı ve demin kana Şimdi silemen seni Gel köp kıynama beni Aramam deyip gelmedin Yalgançı ve demin kana Kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel koyunu bel kola, yürek sevgi getire Gel gel kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel koyunu bel kola, yürek sevgi getire Erkelesem kaleti, okuydun kurdun zareti Yitemel yar gelmesen, başkasını yaratı Erkelesem kaleti, okuydun kurdun zareti Yitemel yar gelmesen, başkasını yaratı Gel gel kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola, direk sürgü getire Gel gel kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola Nazlarına koy bir kar, kadrımını bil hayke Nazlarına koy bir kar, kadrımını bil hayke Kazan pişman eti, yüz yaşın dike dike Kazan pişman eti, yüz yaşın dike dike Gel kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola, yürek sevgi getire Gel gel kaş gözü kara, gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola, yürek sevgi getire Şeşir gürgüsü, minaşirin davetti Nadır bitme sevgisi On gün gel gürgüsü Konuşla şeşir gürgüsü, minaşirin davetti Nadır kanlı sevgisi Gel gel kaş gözü kara Gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola Yürek sevgi getire Gel gel kaş gözü kara Gel bir halimle sora Gel kolunu bel kola Yürek sevgi getire Yaş ütüdi birinci men Barçengiz o yüzdüksüz Bizli kız bilen karen Çok yaşta hem güldüksüz Yanı gitti hayali Arkadaşlarının hayali Biz bir günün hayali Çok yaşta hem güldüksüz Opalar hay opalar Bunlar sıra hatalar Melkem gidin çalar Sizlerini bir açalar Opalar hay opalar Sizler mi bir ekeler? Opa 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 opa
Ko'zga surting xok poyini. Validasin rizo etganni haq muqarrar etgan joyini. Onalarni avaylang, asrang, dillag'amga to'lmasin sira mehr ila yongan ko'zlari to umrbod bo'lmasin xaram. Onajonim, xursandmisiz? İlohi mana shu xursandchiligingiz abadiy bo'lsin. Farzandlaringizga hamda mana shu davrga yig'ilgan qarindoshlaringizga aytmoqchi bo'lgan so'zlaringizni aytib qolasiz. Marhamat, otajonimizdan boshlaymiz. Ha, avvalambor sog'lik salomatlik bo'lsin. Kelinim bilan ukam qo'sha qarisin. Musofir yurtda yurgan nevaralarimni Alloh asrasin. Hamisha ukamdir uzvarida, xonadonda to'yxona, murodxona bo'lsin. Kelinim bilan bir umr baxtli bo'lsin. Sizlarga ham rahmat, shuncha tashkil qilibsizlar. Opalariga, jigarlariga, ukalariga, hammasiga kattakon rahmat. Baxtimizga mana shu kelinim bilan ukam baxtli bo'lsin. Bolalarini duo qilsin. Hojona, hojota qilsin bolalari. Nima desam ekan, rahmatga kelganlaring uchun. Marhamat onajonim. Farzandlaringizni bir og'iz so'zlaringiz, farzandlaringiz sizni so'zlaringizni, duolaringizni juda ham sog'inishgan. Shu so'zni ta'kidlashlarki, musofir yurtlarda yuribmiz. Ko'rkam shaharlarni ko'rishimiz mumkin. Totli taomlarni tatishimiz mumkin, ammo hech biri onajonimni yaxshimisan bolam deya aytgan so'zlarga hamda duolariga yetmaydi. Ularni juda ham sog'inganmiz, onajonimni so'zlarini juda ham sog'inganmiz. Shuni aytingki, onajonimni juda ham yaxshi ko'ramiz dedilar. Marhamat. Bolangga rahmat. Kelinlar rahmat sizlarga, og'aylar baringa rahmat. Bolalarim, mehribonlarim, qadrdonlarim. Meniz. Rahmat sizlar uchun. Uchinga bosh qosh bo'lib turganlaring uchun rahmat. Boshiga omon bo'linglar, opa singillar intifoq bo'linglar, soz bo'linglar. To'y tomoshada o'ynab kulib yuringlar. Lekin bolamni yolg'izligini bildirmanglar. Rahmat so'z berganlaringiz uchun. Rahmat, qarsagilar bo'lsin. Onajonim, mana shu xursandchiligingizga xursandchilik qo'shib, yana bir sovg'amizni qabul qilib olasiz. Tug'ilgan kun maxsus shirinliklari siz uchun atalgan. Marhamat, qarsagilar bilan qabul qilib olasiz. Yaxshi bolajonlar bilan birgalikda tabriklaymiz. Sizler uchun atalgan. Hamda mana shu xursandchiligingizga xursandchilik qo'shib, barcha opa singillarimizni davra o'ylay taklif qilamiz. Marhamat, otajonim, onajonim bilan birgalikda. Mama, let it win.
rangi tulsin. İstagan niyatingiz ijobat bo'lsin. Chehrangiz so'nmasin, hamisha kulsin. Bugungi ayyomingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Ilohim, mana shu xonadoningizda to'y tantana bo'lsin. Biz sizni xursand qilish maqsadida yana bir bor tashrif berish bizga ham nasib ro'z aylasin ilohim. Hojona, hojota to'y bo'lib yuringlar ilohim. Bugungi bo'lgan tadbirimizni ijtimoiy tarmoqlarimizda kuzatib borishingiz mumkin. YouTube, Instagram, Telegram, Facebook kanallarimiz sizlar uchun ishlab turibdi. Qisqa fursatlar ichida sizlar bilan yaqinlar tabrik ijodkorlari bo'ldi. Xayr, sog' salomat bo'lasizlar.